Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan bugun Abaqus ta'lim o'quv markazining matematik darslarida kaslarni taqqoslash, сравнение, дроби haqida gaplashamiz. Demak, bizga har xil misollar, har xil vaziyatlar qo'yilyapti. Ikkita kasrning qaysi biri katta, qaysi biri kichik? Agar bir nechta kasrlar bo'lsa, eng kichidan eng kattasiga qarab biz taqqoslab chiqishimiz kerak, сравнение qilishimiz kerak. Bugun shular haqida gaplashamiz. Demak, ketdik. Xo'p, mana oddiy 2/3 va 5/8 kasrlar berilgan bo'lsin. Qaysi biri katta degan savol bor. Do'stlar, kasrlarni taqqoslashning ikkita yo'li bor. Yaxshi, ikkita oson yo'li bor. Birinchisi mahraj bo'yicha, ya'ni umumiy mahraj bo'yicha, ikkinchisi umumiy surat bo'yicha. Bu darsimiz birinchi qism. Birinchi qismda umumiy mahraj, общий знаменатель yo'li bo'yicha gaplashamiz. Mana qayda, bizga biror bir kasr berilgan bo'lsin. Biz ularni katta kichik deyishdan oldin mahrajlarini bir xil qo'yishimiz kerak. Ya'ni 3 bilan 8 ga umumiy mahraj bera olishimiz kerak. Har qanday misolda 4, 20, 10 ga umumiy mahraj bera olganimizdan keyin biz ularni taqqoslay olamiz. Demak, ketdik. 3 bilan 8 ga mahraj 24, bu yerga 8, bu yerga 3 yetishmayapti. Shunda bu 16/24, ya'ni bilasiz, bu son bu yoqqa ham, bu yoqqa ham ko'payadi. A bunisi esa 15/24 bo'lib qoldi. Qarang, 15/24 va 16/24. Mahrajlar bir xil bo'lgan vaqti surati katta drop kattaroq bo'ladi. Yana qaytaraman. Agar znaменатель mahraj bir xil bo'lsa, qaysi birining tepa qismi surati katta bo'lsa, chizsiz, o'sha drop katta bo'ladi. Nimaga? Oddiy o'ylaylik, mana chiziq bo'lish chizig'i degani. Deylik, 16 ni 24 ga bo'lsa kattaroq son chiqadimi? 15 nimi? Конечно, 16 ni. Mana shunday o'ylaymiz. Demak, ikkinchisi mana. 3/4, 720, 610 kasrlar berilgan. Shunda biz 4, 20, 10 ga umumiy mahraj olamiz. Nechchi bo'ladi? 20. Bunga 5, bunga kerak emas, bunga 2. Shunda 15 u 20, 7 u 20 va 12 u 20 kasrlari paydo bo'ladi. Yana qaytaraman, mana bu son ikkalasiga ham ko'paytiriladi. Shunda keling, eng kichigi qaysi ekan? Eng kichigi mana 720 kasr ekan. Undan keyin 12,20, undan keyin 15,20. 7,20 eng kichigi. Bundan katta 12,20 mana. Bundan katta 15,20. Kitobdan bir misol oldim. Aytayaptiki, sonlarni o'sish tartibida joylashtiring. Расположите в порядке возрастания. Расположите в порядке возрастания. Ya'ni o'sish tartibida kichigidan kattasiga qarab joylashtirish kerak. Mana A, B, C sonlari berilgan. Biz bularni o'sha kattasi qaysi, kichigi qaysi bilib olishimiz uchun taqqoslab olishimiz kerak. Demak, сравнение qilamiz. 150 375 ga umumiy mahraj olamiz. Nechchi bo'ladi? 150 375. Bularga mahraj 300 bo'ladi. Bunga 2 beramiz, bunga bermaymiz, bungachi 4 beramiz. Shunda A sonimiz ko'paytirsak 98 u 150 300 kechirasizlar. B sonimiz tegilmadi bu songa. Va C sonimiz 88 u 300 bo'ldi. O'sish tartibida deganligi uchun eng kichigini topamiz. Eng kichigi bu yerda ko'rinib turibdiki C. Undan keyin A. Bundan keyin esa B. Mana o'sish tartibida biz sonlarni joylashtirib chiqdik. Demak, xulosa, kasrlarni taqqoslash vaqtida umumiy mahrajga keltiramiz, mahrajlarni bir xil qilamiz va mahraji katta son katta, kichigi esa kichik bo'ladi. Davomi. Endi mana bu holatga e'tibor bering. 4/403, 8/807. Xo'p, mana shu kasrni qanaqa taqqoslaymiz? Siz uchun bilmadimmi? Именно men uchun 403 bilan 807 ga umumiy mahraj berish qiyin. Demak, mana shu unaqa umumiy mahrajga keltirish qiyin bo'lgan kasrlarni ikkinchi qismda gaplashamiz.